Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Kishini kuchaytgan 4-chi sifat ul izgi amallar. Mana aytib ketdim, hayvonda mana kishiliklik degan aybar yo'q. Uning ko'rshisi oshmi, tug'ani oshmi, yanashasindagi kishi oshmi, o'zining tomog'i to'q ekan, uning bir kimda da ishi yo'q. Ammo biz hayvon tugul, bizda izgi amallar, biz izgi amallar qilarga tegish. Kimdir aytaydi, namoz o'qiymiz, biz roza tutamiz, izgi amal qilamiz deb, u namoz o'qib, roza tutuv, u albatta Alloh taolo qo'shgan o'tov. Izgi amal, ammo u o'zing uchun. Mana sen yer yuzida yashading, uying bor, xotining bor, garajing bor, mashinang bor. Yer degan pirogdan o'zingga bir ulushni ilaktirding. Qortaya boshlading, jannatdan da bir kvartira olasiz keldi. Masjidga yurirsing, roza tutasan, kim uchun tirishasың? Qay bir kishi men roza tutam deydi, men masjidga yuraman, men namoz o'qiyman deb o'qisang, kim uchun o'qiysan? O'zing uchun, chunki o'qimasang uning uchun senga g'azab bor. O'qisang jannat kuta. Har sen o'zingni nafsingni qayg'irtasan. Izgi amal ol. O'zingdan olib, o'zingni boshqalarga beru. Mana oqsham bor, shundan kimgadir ulush chiqarasan, zakatingni berasan, barangingni qozib olding, sen bir ulushni qo'shir etib berasan, sadaqa berasan, og'ir holdagi kishilarga bo'lishasan. Mana invalidlar mumkinligi bor. Dunyo yaratilganda Alloh taolo butun jonlarni yaratdi. Alastu bi robbikum deb so'rab berdi, Rabbimiz kim deb. Butun jonlar sen bizning Rabbimiz ham tarbiyasimiz deb iymon keltirdilar. Mana ilk alimlar aytadilar, shu vaqtda Alloh taolo jonlarga yerni ham jannatni ko'rsatgan deb. Har ming jonning birsi yerdan bosh tortgan. Mana har ming jonning birsi yerdan bosh tortgan. Bizga yer kerak tugul, bizga jannat bo'lsa yetadi deb. Mana bu yerdan bosh tortgan jonlar yasobiy vaqtda o'lalar. Shaytonning bu sabiy o'lib ketgan, aning nega naqsi bor edi? U sabiyni Alloh taolo nishin o'tirgan deb, Alloh taolo o'tirmagan, u jon vaqtda shuni so'ragan. Menga jannatgina kerak, menga yer kerak tugul deb. U aytganisin jannatli tashu shu o'zining o'limi bilan. O'zi jannatga ilaga tutdi. Hay bir jonlar invalid bo'lib yashaylar, aqlga zaif bo'lib yashaylar yer yuzida. Mana invalid o'tirib turib, sajdaga borishim 1 million berir, bera olmaydi. Ko'zi ko'rmay 1 million berir, ko'zi ko'rmay, o'qiy olmaydi. Oyog'i yurmay, masjidga bora olmaydi. Aqlga zaif. Alloh taolo ko'rsatadi, mana bular o'rnida, mana aqlga zaif kishiga namoz farz tugul. Agar bizga so'ylarga desalar, aqlingni yo'qotasizmi, namozmi desalar, biz namozni so'ylariz. Mana harakatsiz o'tirib, tilising masjidga yursang desalar, masjidga yurini so'ylariz. Mana bu kishilar qaysi kishi aviakatastrofalarda shunday yerlarda halok bo'ladi. Mana ular chunki dunyo yaratilganda yerdan bosh tortganlar, ular jannatli bo'ladilar. Ular mana o'zlarining aytganlarini jannatga kirishga sababchi bo'ladilar. Ham ularni qoragan bo'lishgan kishiga, mana invalid kishini qorov butun avul üstünde farz kifayet yani üstündegine tugul. Mana biz ularga kuch tengdan yordam etarga tegish. Birinchidan u bizning salomatligimiz shukrona bo'ladi. Ikkinchidan biz mana shuni bilan Alloh taolo bizga jannatni kasb etarga mumkinlik beradi. Mana shunga qo'yib aytadilar, u men topdim bitul boyliqni. Nishda men kishiga ulush chiqarga deyishdi. Agar Alloh taolo bermasa, bir narsani da ola olmaysiz. Shunga ko'ra endi har qaysimizga da mana buldiralgan xatli izgi amallar qilib, kerakini bizdagi muhtoj kishilarni ko'rib, butunimizda bizdagi kimningdir bizga narsadir berganini yaratamiz, shu hisobdan men de yaratamiz. Ammo berishi tugul Alloh taolaning rahmatini keltirishi so'rab kelishi. 4 oydan kunda ana qornidagi balaga rizqi yozila, ortmaydi, kelmaydi. Ammo kimdir senga narsadir so'rab kelayotgan, sen unga yordam etasan ekan, sadaqa berasan ekan, mana shu 4 oydan kunda ana qornidagi balaga yozilgan rizq orta. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.